Hurmatli mijozlar, qaranglar, sizlarga родительный xonani спальный komplektini ko'rsatib o'taman. Bu yon tarafda shkaflari, fasadlari крашеный bo'lgan, ranglari белый жемчуг bo'ladi. Ruchkalari shunday oltin цвет bo'ladi. Ichida ikki tortma вешалка lari bilan. Bu yon taraf ham shunday bo'ladi xuddi. Bu yerda shunday polka etib berganmiz. Boshqachasini e'tibor beringlar, ikki qator etib ishlangan. Bunda o'zini bralari bor ikki tarafida. Bu bra kitob o'qiganda yordam beradi. Xohlasangizlar buni bunday o'chirib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Bo'lmasa bu yerdan o'chirib qo'ysa ham bo'ladi yana. Плюс bunda yana brasi bor. Mana. Orqasini обшивка larini ham biz ishlab berganmiz, akrildan bo'ladi. Bu yerlarini shunday profil bilan ishlab berganmiz. Xudo xohlasa tiylari ochiladi, подъем mexanizmlari bor спальный mizni. Bu yon tarafda подставка, orqasini dekorlarini ham ishlab berganmiz и плюс tryumoni o'zidan chiqarib berganmiz. Bu ham akril bo'ladi, крашеный emas bu. O'rtalarini shunday foto urib berganmiz qora chiziqlar bilan. Oyna подсветка si bor, yonib, yoqib o'chirilsa bo'ladi полный. Bu yerlari tortma, tandem mexanizmlar qo'yib berganmiz. E'tibor bergan bo'lsangizlar.